Siz ko'rib turgan qurilish maydonida Mesmer East mas'uliyati cheklangan jamiyati tomonidan 6 qavatli mehmonxona qurilmoqda. Qolaversa investor tomonidan ushbu mehmonxonaning 1-chi qavati Olmazor tuman davlat xizmatlari markaziga beriladi. Ma'lumotlarga ko'ra, binoning 2-chi qavatida majlislar zali, ovqatlanish xonasi, qolgan 4 qavatida 134 ta xona o'rin oladi. Podval qismidan qurilish ishlari boshlangan hisobga oladigan bo'lsak, hozir 4-chi etajimizni yopib bo'ldik. Yana xudo xolasa 2 oydan keyin o'sha fevral oylarining boshlariga to'liq konstruktiv qurilish ishlarini yakunlaymiz. Old fasad va orqa fasad ishlari yakunlangandan keyin elektrlashtirish ishlari davom etadi. Old fasad qismimizda asosan GP fasad deb ataladi. Bunda faqat oynalardan foydalaniladi. Oynalar va u oynalar qotiriladigan profillardan foydalaniladi. Ayni kunlarda Olmazor tuman davlat xizmatlari markazi vaqtinchalik tumandagi talabalar ko'chasi 54-chi uyda faoliyat yuritmoqda. Ushbu qurilish ishlari yakunlangach, davlat xizmatlari markazi Olmazor tumani Sog'bon ko'chasida o'z ishini boshlaydi. Hozirgi kunda investor tomonidan qurilish ishlari olib borilyapti. O'sha qurilish davomida 1-chi qavatda, ya'ni 1200 kvadrat metr davlat xizmatlari markaziga ajratilyapti. Yangi binoda 100 dan ortiq davlat xizmatlarini amalga oshiramiz. Shu bilan bir qatorda yangi binoda xalq qabulxonasi vakillari, tadbirkorlik subyektlarini himoya qilish bosh vazir qabulxonasini xodimlari, madad nodavlat notijorat tashkiloti xodimlari fuqarolarimizga faoliyatini amalga oshirib, tezkor, sifatli, shaffof xizmat ko'rsatiladi. Mazkur qurilish ishlari yoz oyida yakuniga yetadi. Shahar yangiliklarini biz bilan kuzatib boring.